Zahiriddin Muhammad Babur O'zbekning nomini olamga yoygan buyuk bobokalonlarimizdan biri. U 1483 yilning 14-fevralida Andijonda tug'ilgan. Otasi tarafidan Sohiqron Amir Temurga 5-chi, ona tarafidan Chingizxonga 12-chi avlodi bo'lmish Yunus xonning nevarasidir. Bobur serqirra iste'dod sohibi, buyuk shoir va adib, shoh va sarkarda, ixtirochi va olim edi. Otasining falokatli vafotidan keyin 12 yoshida hozirgi Namangan viloyatidagi Axsida taxtga o'tirdi. Zahiriddin Muhammad Afg'onistonda davlat tuzdi. 1526 yili Hindistonni egalladi. Bobur uylar sulolasi 332 yil Hindistonni boshqardi. Bobur 20 yoshida Xatti Boburiyni ixtiro qildi. Bu amalda o'zbek tilining yangi alifbosi edi. Umr bo'yi go'zal, ta'sirchan va dardchil she'rlar bitdi. O'zi yashagan murakkab va talatub zamonasi tarixi aks etgan Boburnoma asarini yozdi. Boburnoma hozirgi O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston, Hindiston o'tmishi haqida hikoya qiluvchi eng buyuk ishonchli manba sifatida asrlar mobaynida jahon ahlini o'ziga jalb etib kelyapti. Shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur 1530 yilning 26-dekabrida 47 yoshida Hindistonning Agra shahrida vafot etgan. 1539 yili uning xoki vasiyatiga binoan Afg'onistonning Qobul shahriga olib kelinib, dafn etilgan.